Bugungi videoda qanday qilib atirlarni originalligini tekshirib ko'rishni 3 ta yo'lni o'rgatamiz. E'tibor bergan bo'lsanglar, tagida batch kodi bo'ladi. Masalan, tagida yozilgan. Buni checkfresh.com yoki checkcosmetics.com da qimmat brendlar, ya'ni luxury brendlar o'zini batch kodlarini originalligini tekshirish uchun o'sha saytga qo'yadi. Checkfresh.com ga kiramiz. O'zimizga kerakli brendni tanlaymiz. Carolina Herrera Chic yozamiz. Carolina chiqib keldi. Endi batch kodni kiritamiz. Va mana chiqib keladi. Bu atirimiz ko'rib turganinglardek haqiqiy chiqdi. Mana o'sha saytdagi ko'rsatgan ma'lumotlarga ko'ra 2023-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Agarda siz ham sepib yurgan atiringizni original yoki original emasligini bilmoqchi bo'lsangiz, o'sha tagidagi batch kodini checkfresh.com saytiga yozib qo'ying va buni original atir sepadigan odamlarga jo'natib qo'yamiz.